Bir kuni Mavlono Jaloliddin Rumiydan so'rashgan ekan. Nima uchun qo'ylar doimiy iste'mol va qurbonlik maqsadida so'yilsalar ham nasli qirilib ketmaydi? Vaholanki qo'ylar yiliga bittadan, ba'zida ikkitadan bolalaydilar, ya'ni tug'adilar. Itlar esa birdan 10 talab bolalaydilar, lekin nasli ko'p o'tmay qirilib ketadi, ya'ni ko'paymaydi deganlarida Mavlono Jaloliddin Rumiy shunday javob bergan ekanlar: kunning eng barokatli, fayzli vaqti bu ayni tong, ya'ni sahar paytidir. Qo'ylar ushbu vaqtda uyg'oq bo'ladilar, ya'ni ushbu barakali vaqtdan bahramand bo'ladilar. Itlar esa kechasi bilan daydib aynan mana shu vaqtda uxlab qoladilar, deb javob bergan ekanlar. Bundan xulosa chiqarishimiz kerakki, agar kuningiz fayzli va barakali o'tishini xohlasangiz, erta turing. Aynan mana shu barakali va fayzli vaqtdan bahramand bo'ling. Ushbu hikoyamizni bir she'r bilan tugatmoqchiman. G'aflatlarga berib qadr tonglarini, tinglamabman muazzinlar bonglarini. Yig'lolmadim ko'zim shuncha zangladimi, qanday yuvay osiy dilning changlarini. Vo dariqo ko'zim qiymay ishratlardan, kecholmabman shayton nusxa ulfatlardan. Yuz o'girib ulamoy ummatlardan sazo bo'ldim nurdan qochib zulmatlardan.